Yo'q, unday ariza bo'lmagan. Просто video обращение orqali bo'lgan, to'g'ri. O'zbekistonga kelishingga от души yordam beraman, ukam. Inshaalloh. Nasib bo'lsa, inshaalloh. Sanlar yaxshi bo'llaring, mani hech qaysingga yomonligim yo'q, hojiga Murod aka, ham bu temani yig'ishtir, bir-biring ro'za kuni kechirib yubor, Alloh kechiruvchilarni kechiradi. Aka, bir minut. 6 oydan beri, 5 oydan beri xalq biladi mana. Aybimni aytdim, aybimni tan olaman aka. Kecha chiqdim, aql ketib qoldi, jahl ketib qoldi, yondim. Chiqdim, haqoratlab tashladim butun oilasini. Men oilasidan so'kkanim uchun uzr so'rayman Alloh uchun, o'zidan emas, jon aka. Eshitdingiz meni? Bir marta so'kdim aka. Bir martagina efir ochdim, yarim soatgina so'kdim. Akajon 6 oydan beri so'kadi aka. Bechora hoji onam nima deyapti aka, videosi turibdi. Sardorni deydi, o'zi deydi, Tarallibekda Dubayda kayf qilib qizlar bilan yuribdi deydi, onasi och yuribdi. Onam, yaqinda onam, buvim, tog'am, ukam, dadam beshalasi umradan yaqinda ketdi. O'zbekistonda qo'ldan kelgancha 1000 kishilik chiroyli umra to'ylar qilib berdim. Endi 1000 kishini ichida qulog'im bor, boshqa ham bor, narsa ham bor, do'st ham bor, dushman ham bor. Onasi och yuribdi degan gapni eshitsa nima bo'ladi aka? Ash gaplar gapiryapti efirda. Otasi deydi, o'zini otasi emas, meni otam. Otamni otasini otasini otasi yetti pushtini ham hamma narsasi menda aka. Men bilaman-ku, men qanday men o'zimni otam bo'lmasligini men bunday eslayapman. Tushunyapsizmi? Shunaqa gaplar gapiryapti. Jon aka, endi bunday deb 6 oydan beri gapirgandan keyin bitta gapiramanmi? Yo'qmi? Shuni ayting. Men haq bo'lib kecha so'kdimmi yo'q? Yo, любой payt anaqa qiladi, odamni miyasiga chiqadi. Просто man nima deyapman? Ro'za Ramazon kunlari аккуратный bo'lib, yig'ishtir bo'ldi. San unga ham xuddi shu gapni aytdim mana. Sardor mana shuncha odam aytib turibdi. U efirga kirishidan oldin ham aytdim shu gapni. Kerak emas. Bu Jon aka. narsa foydasi yo'q. Jon aka, sizni gapingizni hurmat qilganim uchun, xalqni ro'zani hurmat qilganim uchun mana men aytyapman. Kecha bitta video qo'yganman, bitta so'kkanman efirda. Agar so'kadimi, boshqa deydimi, tema qiladimi, g'iybat qiladimi, qaytib mana shu balani ismini tilga olsam, mana lavz beraman, ro'za kunida otamni balasi emasman mana. Bo'ldi. Nima deb chiqsa? Hisobmi aka? Hisob. Hurmat qilaman, shu ro'za kunlariga to'g'ri kelib shu bilan tortishib qoldim. 2 kundan beri kim nechta odamlar ko'rib, dili og'rib ro'za tutyapti, Sardor o'zi ham ro'zador, mana shu temalar aralashib yuribdi deb kimnidir dili og'rigan bo'lsa, hammadan kechirim so'rayman. Meni so'kadimi, meni tema qiladimi, bundan buyog'iga otamni balasi emasman, shu balani ismini tilga olsam. Gapirmayman. Mana men Слова отвечаю, aka, bo'ladimi? Mayli, onamlar Yo'q. so'kkan, qonunni oldida qandaydir ishi bor, kimnidir so'kkan, nimadir qilgan, davlatda o'zini da'vosi bo'lsa, nimadir qilsa qilsin. Men bo'ldi, bu bilan gapirmayman, jon aka. Bo'ldi, kerak emas. Menga ham kerak emas aka. Menga nima kerak bu bilan? Vala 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 didi didi, yo'q narsa bilan kerak emas. San o'zingni kelajagingni o'yla. Ertani o'yla, oila, ota-onani oldiga kelishni o'yla. Inshaalloh nasib bo'lsa aka. Borish, Nima uylanish. to'siq bo'lyapti o'sha narsaga. Mana anu ukang manga aloqaga chiqsin, личка ga yozib qo'ysin, nomer beraman. Nima muammo bo'layotganini manga aytsin. Man qo'ldan kelgancha san eson-omon ota-onangni kelishingga yordam beraman. Rahmat aka, bitta подписка qilib qo'yasiz aka, подписка qilib qo'yasizda. Друзья bo'lmagan ekan. Bu yangi akkauntimda Shuhrat aka. Yangi akkaunt. Yo'q, bo'ldi. Joni sog' bo'lsin, lekin mana Man sanlarni yaxshi bo'lishingni xohlayman, hech ham yomon bo'lishni xohlamaganman. Akalar, opalar, meni kechiringlar. Men kechirim so'rayman sizlardan. Mana shu ikki marta. Aybim nima bo'ldi? Mana xalq ko'rib o'tiribdi. Unga o'xshab 3 kunlab 24 soat 7 uxlamasdan so'kkanim yo'q. Kecha bir yarim soat so'kdim. Chiqdim, yarim soat jahl ustida aql ketdi, so'kib tashladim. Bir marta video qo'ydim. Bo'ldi. Boshqa bir uni temasi bo'yicha men vala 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 qilib, oilasidan kelib narsa qilmadim. Mayli, noto'g'ri gapirdim. Kecha onasini haqoratladim. Balasiga nima uchun? Chunki meni ham onamga teyapti, meni ukalarimga teyapti, meni onamga, oilamga, otamga, hamma qarindosh urug'imni so'kib chiqyapti. Просто так mana bir Odil akam borda, meni oldimda yuradi, u shofyor, TikTokdan tesiga ham qiziqmasdi odamga. Tushunyapsizmi? U просто bu yoqqa haydang desam haydaydi, bu yoqqa haydang desam, o'sha bechorani videolarini qo'yib chiqibdi aka. Aka, ko'rib chetda bo'ldi, ya mayli deb. Kimni musulmonligini, kimni iymoni borligini mana shu ro'za oyida hamma bilib olaveradi. Inshaalloh O'ylaman. nasib bo'lsa. Shuhrat aka. Man unga ham shu gapni aytdim. To'g'ri bo'lsang, Allohga solib qo'y bo'ldi. Da. Ertaga Xudoga qiyomat soldi. bor, hammamiz o'sha 220 joyga kiramiz. Akajon, ertaga O'zrali Xudo toza xohlasa- yo'q, ertaga u hammamizni Da. To'g'ri, Agar to'g'ri. sizni ham oldingizdan bitta o'taman. Bir zakot bermoqchi bo'lib, bir ko'nglimga tuyib qo'ygan edim bir oy oldin. Xuddi shunday meni izimdan mana shu qo'llab turgan xalqim bor, meni izimdan qo'llab turgan, kuzatib turgan mana shu auditoriyam akalarim bor. Sardor, shu batllarga ketayotgan rizqimizni ham shu bir kungina ajratgin, zakot kunida ertaga nasib 22-kuniga bir chiroyli bir 20 ta oilaga qo'limizdan kelgancha. Endi biz ota dunyo beramiz demaymiz. Chaqirsanglar yordam beraveraman qo'ldan. Ehson desak, u noto'g'ri bo'lishi zakot. Ro'zani zakotini bermoqchimiz. Haqiqiy haqdorga aka. Xudo xohlasa, ertaga shu kunlarda sizni ham bir kutaman. Kelsangiz bir gostimizda bir chiroyli gaplashib, bir siz ham bosh qosh bo'lsangiz, meni bir o'zim qiynalyapman. Qo'ldan kelgancha. Jon aka, birdan 20 kishiga Qo'ldan kelgancha ukam. videolarga ko'zingiz tushgan bo'lsa, Tojikistondan, Turkmanistondan, boshqa chet davlatlardan Ko'raman, so'rashyapti. ko'raman. Ko'raman. Alloh rozi bo'lsin. Jon aka, og'iz berib. Sanga man necha marta aytganman, san bunaqa ishlarni eplaysan, shu bilan ozgina ko'pliging bor deb, mana jinni ketdi ishlar qilib qo'yasan. Kerak emas sanga u narsa. Odamlar seni shundoq ham yaxshi ko'radi. Qilayotgan ishing yaxshi tarafi ko'p. Necha marta gapirdim bu narsani. Mana shu tarafga urg'u bergin, hammasi go'zal bo'lib ketadi, ishon. Rahmat. Sizda ham mana lavz berdim Shuhrat akani ham oldida. Meni so'kadimi, meni tema qiladimi, mana Alloh uchun Allohga topshirdim, qaytib so'kmayman. Tamom. Xudo bor tepada, nima deb chiqib 24 soat gapirsang, shu bola ismini tilga olmayman. Blokka tiqib yuborganman, qaytib gapirmayman, qaytib shuni kuzatmayman. Bo'ldi, чёрный qilib tashlaganman hamma joydan. Bo'ldi, yo'lda yursin, всё. Allohga topshirdim. Мужик lar oxirigacha мужик bo'lishi uchun. Abdush aka. Toshkent O'rganib ketdik. Ya o'ziga aloqaga chiqdim. Ya Nasib aka o'ziga aloqaga chiqdi. Nasib aka dedim. Zo'rmisiz dedim. Ya rahmat, Xudoga shukur. Anonda umrada umra o'tkazyapman, seni ham duo qilaman deb shunday yozdida. O'zi boshqacha yozmoqchi edim. U gapni eshitdimda boshqacha bo'ldim. Badanim titrab. Keyin shunday qaramda bir hazillashayotganda Nasib aka dedim. Jin pillar qo'yurmayapsizmi? Umrada ekansiz, jin pilla yo'qmikan yerda deb прикол qildim. Ya ukajonim, unday bunday chiroyli gurung qildik Nasib akam bilan. O'zimiz tomondan-ki. Keyin ukajon shunday bir-birimizga tushunmovchilik bo'lgan. Mana Alloh uyida seni mana ziyorat qilyapman deb nomimga bitta duo qilsa bo'ladimi? Shunday ko'rdimda, aka dedim, meni kechiring dedim. Men dedim, Xudoni uyida meni duo qilyapsiz, men sizni so'kibman aka. Shunday boshqacha bo'ldim. Hozir yaxshi, Nasim aka bilan ham zo'rman. Yaxshi, Xudoga shukur, Nasim aka ham hozirgacha gaplashib turamiz. Yaxshi odam ekan. Hamma bilan yaxshi bo'lsang, hayot yaxshi bo'lib boraveradi. Shunday. Aka, siz bir videongizni ko'rib qoldim. Mana biz ham gapirganmiz. Bonaga aka sportsmenlarga sponsorlik qilayotgan брат ni nima bo'ldi? Yozib beribdimi? Yo, mani ham ustimdan yozib yubordi. Mani ham ustimdan yozib yubordi. Yozib beribdi sizda ham. Tegini bo'lmay ekan, odamga bu bo'lsa. Ya, menga вообще qiziq emas. Men u bilan 3 tiyinlik ishim yo'q, to'g'risi. 3 tiyinlik ishim yo'q. Men kimni kimligini o'zim uchun bilaman, bo'ldi. Men u yozadimi, yozmaydimi qo'rqadigan joyim ham yo'q. Xohlagan joyida gaplashaman ular bilan. Endi 350 ta sportsmen bo'lmaydimi yonida? Bilaman. Endi misol har gapni gapirib chiqsangiz, endi любой payt прав bo'lsangiz, o'sha yozib beramchi, siz berami? Misol har gapni men ham aytdimda, aka dedim, videosini ko'rdim. Kobulda beraman deb gapirgan ekansiz, videosini to'liq ko'rdim. A nima qilasiz odamlar? Alla Kobul beraman, u beraman, sovg'a qildim deysizda, kredit ildirib qo'yasiz desam, meni ham ustimdan yozibdi, uyga xat boribdi aka. Berasiz Dubayda. Kashing yana kashing ko'payibdi-da. Ya endi men Dubaydaman dedim. Endi nima qilsa nima, holat Dubayda aka, holat Dubayda. Men Dubayda gapirganman. Ha, hech narsa qilolmaydi Dubayda. Просто sanga yana aytyapman. Qara Sardor, san hozir ertaga qaytishingni o'ylab ish qilishing kerak. Ota-ona bor. Men senga aytyapman, qaysi davlatda bo'lishingdan qat'iy nazar tug'ilib o'sgan joyingga yetmaydi hech qat. Да, to'g'ri. Hech qat yetmaydi. Mazza qilib uyingda o'tirish, ota-onani oldida issiq ovqatlarni yeb, bu oshna og'aynilar, u boshqa temada. Meni bilsangiz aka, men misol Toshkentga ham kam bor edim. O'sha o'zimni qishloqcha. O'zimni o'sha. Ha, bilaman, bilyardxonangdan beriga kelmasding. Ha, o'zimni shu kulbay vayronacha, bilyardxonacha boraman, chiqaman, kompyuter o'ynayman, shu bo'ldi. Men o'sha qishlog'im yaxshi aka. To'g'risi, Dubayga Burj Xalifasiga ham almashmayman shu qishlog'imda aka. O'shaning uchun ertani o'ylab gapirayotganingda ham, ish qilayotganingda ham ertani o'yla. Tushunding? Chunki qonun shunaqa narsada Sardor. Ana haqorat, tuhmat, balo, battar yozilib ketaveradi u narsa. Bilaman. Yozilib ketaveradi. U hamma ham ana aytgan gapiga turib, ana man мужик man, oxirigacha gapimda turaman deydiganlar kam hozir. Turadi ekan, Сразу futbolkadagi qaysi hayvon? Umi? Kala-ku. Qaysi davlatda bor u hayvon? Voy, astag'firulloh. Tailandda bor. Bu hayvon. Afrikada bor. Multfilmda ko'rganman. Qaraganda ko'rmaganman lekin multfilmda ko'rganman. Tailandga borgansan-ku? Borganman-da, lekin buni реально shuni ko'rmabman hayotda lekin, to'g'risi. Voy, Tailandda chiqaryotibdi. Tailandda chiqaryotibdi. Lekin sizni ham videolaringizni ko'rib qolyapman. Sizga ham qandaydir har xil odamlar bosim qilyapti. Alloh sizni asrasin aka. Ha, yo. U narsa bir Robert Grin degan odam bor. Bo'lgan. Uni hukmronlikning 48 uslubi degan kitobi borda. O'sha yerda ma'lum bir payt zarba berishdan oldin bir qadam orqaga chekinib turish kerak degan narsa bo'ladi. Bitta orqaga chekinasan, keyin bitta мощный zarba berasan. Tamom. O'shunaqa narsa qildim. Bitta задний berdim, keyin bittada hammasini quritib yubordim, tamom. Да. Aka, Kirib turing TikTokka. O'zingni ehtiyot qil. Biz battle Oilani qilaylik. ehtiyot qil. Hamma battleda boshlayapti. Biz ishimizni qilaylik. Bos. Aka, Ertaman. Allohga omonat. Hop, Давай, ro'zani salomat. yaxshi o'tkazinglar, ko'rishamiz. Rahmat, jon aka. Xo'p, bo'pti, mana. Hop. Inshaalloh. Nasib bo'lsa, inshaalloh. Sanlar yaxshi bo'llaring, mani hech qaysinga yomonligim yo'q, hojiga Murod aka, ham bu temani yig'ishtir, bir-birining ro'za kuni Murod aka, kechiror, Alloh kechirguvchilarni kechiradi. Aka, bir minut. 6 oydan beri, 5 oydan beri xalq biladi mana. Aybimni aytdim, aybimni tan olaman aka. Kecha chiqdim, aql ketib qoldi, jahl ketib qoldi, yondim. Chiqdim, haqoratlab tashladim butun oilasini. Men oilasidan so'k Endi qara, senga bitta gap aytaman. Ro'zai Ramazon kunlari ukam oramizda nima gap bo'lgan bo'lsa, Jigarimsiz, men sizga yomonligim yo'q aka. Alloh mani ham yomonligim bo'lmagan ukam senga. O'zbekistonga kelishingga от души yordam beraman ukam. Inshaalloh. Emas. San o'zingni kelajagingni o'yla, ertani o'yla, oila, ota-onani oldiga kelishni o'yla. Inshaalloh nasib bo'lsa aka. Borish, Nima uylanish. to'siq bo'lyapti o'sha narsaga. Mana anu ukang manga aloqaga chiqsin, личка ga yozib qo'ysin, nomer beraman. Nima muammo bo'layotganini manga aytsin. Man qo'ldan kelgancha san eson-omon ota-onangni kelishingga yordam beraman. Rahmat aka. Manga man necha marta aytganman, san bunaqa ishlarni eplaysan, shu bilan ozgina ko'tliging borda, mana shu jinni ketdi ishlar qilib qo'yasan. Kerak emas sanga u narsa. Odamlar seni shundoq ham yaxshi ko'radi. Qilayotgan ishing yaxshi tarafi ko'p. Necha marta gapirdim bu narsani. Mana shu tarafga urg'u bergin, hammasi go'zal bo'lib ketadi, ishon. Мужик lar oxirigacha мужик bo'lishi uchun. Abdish aka. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, kirib turing TikTokka. O'zingni ehtiyot qil. Biz battle Oilani qilaylik. ehtiyot qil. Hamma battleda boshlayapti. Biz ishimizni qilaylik. Bos. Aka, joningiz sog' bo'lsin. Allohga omonat. Hop, Давай, ro'zani salomat. yaxshi o'tkazinglar, ko'rishamiz. Rahmat, jon aka. Xo'p, bo'pti, mana. Hop.